Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqealari tafsiloti bilan efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabarlarning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Chirchiq shahrida ichki ishlar bo'limiga qarashli 3-sektor shtabining yangi binosi foydalanishga topshirildi. Poytaxtimizdagi bolalar uchun mo'ljallangan ayrim ta'mirtalab obyektlarda rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda. Ichki ishlar vazirligi akademiyasida Xitoy Xalq Respublikasining jamoat xavfsizligi universiteti o'qituvchi va talabalari uchun o'quv kurslari tashkil etildi. O'zbekiston davlat konservatoriyasida yosh iste'dodlar uchun ta'sis etilgan Nihol davlat mukofoti tanlovining respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Sankt-Peterburgning bir qator ko'chalarini suv bosdi. Fransiyada kelgusi yildan yangi ekologik soliq joriy qilinadi. Tailandda o'tkazilayotgan sport kurashlari bo'yicha Osiyo chempionatida sportchilarimiz muvaffaqiyatli ishtirok etmoqda. Xabaringiz bor, respublikamizda hududlarni kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish maqsadida sektorlar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida ichki ishlar bo'limiga qarashli 3-sektor shtabining yangi binosi foydalanishga topshirildi. Shu munosabat bilan tantanali ochilish marosimi ham bo'lib o'tdi. Chirchiq shahri 3-sektor hududida 11 ta mahalla mavjud bo'lib, u yerda 34929 nafar aholi istiqomat qiladi. Demak, minglab fuqarolarning masalalarini o'rganishda, ularning murojaatlarini eshitishda sektor shtabi aholi uchun qulay, zarur sharoitlarga ega bo'lgan binoda joylashishi lozim. Aynan shu maqsadda 3-sektor shtabining yangi binosi foydalanishga topshirildi. Binoda xodimlarning fuqarolar bilan ishlashi uchun kerakli barcha sharoitlar yaratilgan. Shinam, qabulxona, zamonaviy axborot kommunikatsiya jihozlari bilan ta'minlangan. Yangi binoda barcha qulayliklar yaratilgan, bemalol kelib o'zlarini muammolarini bildirishlari, bu yerda har bir tashkilotdan shtab a'zolari biriktirilgan, ular o'sha yo'nalishlari bo'yicha muammolarini eshitib, tez bajarishga va ular kelib shu yerda bir dardlarini, muammolarini yechib ketishga barcha qulayliklar yaratilgan. Ochilish marosimida sektor hududidagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga moddiy yordam berilib, maishiy texnikalar sovg'a qilindi. Shuningdek, 6 nafar nogironligi bor bo'lgan fuqarolarga nogironlik aravachalari berildi. Yangi bino juda ham qulay bo'ldi. Bularga faqat bizga emas, sektor ishchilariga ham qulay bo'ldi. Ular 24 soat bemalol ishlasha oladi. Aholiga yaqin. Nogironligi sababli uydan chiqa olmay qolgan Bahor mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi Daniya Sharipovaga ham aravacha berildi. Mahalla hamisha har bir nimada kelib xabar oladi. Har bir haligi bayramlarda tabriklaydi. Keyin nimadan doridan ham hammasi kelishib, mana vrachlar ham kelib, medsestra ham kelib xabar olib ketadi. Bugun mana aravacha berdi. Juda ham xursandman. Yangi binoda faoliyatini boshlagan 3-sektor shtabining birinchi ish kuni ana shunday xayrli ishlar bilan boshlandi. O'ylaymizki, sektor mutasaddilari hududni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish jarayonlarida faol bo'lishadi. So'nggi yillarda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi hamda xorijning nufuzli oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlik aloqalari jadal rivojlanib bormoqda. O'zaro tajriba almashish va ta'lim jarayonlariga zamonaviy innovatsion texnologiyalarni joriy etishga qaratilgan ushbu hamkorlik kadrlar tayyorlash sifatini oshirishga, soha uchun malakali mutaxassislar tayyorlashga xizmat qilishi bilan muhim ahamiyat kasb etmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. O'zbekiston va Xitoy Xalq Respublikasi o'rtasidagi aloqalarda zamonaviy ta'limning ilg'or tajribalarini o'rganish muhim o'rin egallaydi. Bu borada Ichki ishlar vazirligi akademiyasi hamda Xitoy Xalq Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti o'rtasidagi yaqin hamkorlik munosabatlarini alohida e'tirof etish joiz. Mutaxassislar tayyorlash tizimini yanada takomillashtirish maqsadida tashkil etilgan navbatdagi tadbir ham ta'lim tizimiga yangicha yondashuvlar va zamonaviy innovatsion g'oyalarni tatbiq etishga qaratilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Uchrashuv chog'ida ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlikni yanada kengaytirish, o'zaro tajriba almashish va o'quv jarayoniga innovatsion texnologiyalarni joriy etish masalalari muhokama etildi. Tadbir doirasida Xitoy Xalq Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti o'qituvchilari va talabalari uchun Ichki ishlar vazirligi akademiyasida tashkil etilgan o'quv kurslarining ochilish marosimi ham bo'lib o'tdi. Bir oylik o'quv kurslari davomida yurtimiz mehmonlari O'zbekistonda huquqni muhofaza qilish organlari uchun kadrlar tayyorlash jarayoni, bu borada amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishib, o'zaro tajriba almashadilar. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi dunyoning bir qator rivojlangan mamlakatlarining oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi hamda Xitoy Xalq Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti o'rtasida imzolangan memorandum asosida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasining kursantlari, professor o'qituvchilari ushbu ta'lim muassasasida malaka oshirishmoqda. Bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi kelgusida
oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlikning rivojlanishiga, Ichki ishlar vazirligi akademiyasining professor-o'qituvchilari, kursantlarining xalqaro tajribalarini keng o'rganishlarida o'z samarasini beradi deb o'ylayman. Aytish joiz, ikki tomonlama hamkorlik doirasida o'tkazilayotgan bu kabi o'quv mashg'ulotlari nafaqat ta'lim sohasidagi aloqalarni kengaytirishga, balki mamlakatimiz huquq-tartibot organlari uchun har tomonlama professional, zamonaviy bilim va ko'nikmalarni puxta egallagan mutaxassislar tayyorlashga xizmat qilishi bilan muhim ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston davlat konservatoriyasida yosh iste'dodlar uchun ta'sis etilgan Nihol davlat mukofoti tanlovining respublika bosqichi o'z ishini boshladi. Batafsil hozirgi lavhamizda tanishasiz. Respublikamiz rahbar tomonidan yosh iste'dod egalari uchun ta'sis etilgan Nihol davlat mukofoti tanlovi bugun san'atga oshufta qalb sohiblarini bir manzilga jamladi. Yangi iqtidorlarni kashf etish orqali ularning ijodiy faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ushbu tanlovda respublika bo'yicha jami 14 ming nafardan ziyod yoshlar mahalliy saralash bosqichida ishtirok etishdi. Hududiy saralashdan muvaffaqiyatli o'tgan 1036 nafar ishtirokchidan 206 nafar esa respublika bosqichiga yetib kelishdi. Oldingi yillardan farqi shundan iboratki, yoshlarning kontingenti yoshardi. Talabga ko'ra 17-25 yoshgacha berilgan bo'lsa, hozirgi kunda biz ko'rib buni muvofiqlashtirganimizda 21 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz 60% ni tashkil qilmoqda. G'oliblarni taqdirlash marosimi an'anaga ko'ra 16 avgust sanasida Xalqlar do'stligi san'at saroyida bo'lib o'tadi. Ayni paytda ijodiy kurash maydoniga aylangan ushbu tanlovda qatnashuvchilar mumtoz qo'shiq, musiqa ijrochiligi, estrada, opera ijrochiligi, raqs san'ati kabi 5 ta yo'nalishda o'z mahoratini namoyon etishmoqda. Biz Jizzax viloyati shanni yelkamizga ortib keldik bu yerga. Men bu yerga o'zbekcha popuri raqsini olib keldim. Bunda o'sha o'zbek milliy qizlarimizning ibosi, hayosi bilan boshlanadi va oxirida o'sha sho'x shaddod Andijon viloyatining raqsi bilan tugallanadi raqsim. Shu bilan birgalikda bu yerda qatnashayotgan barcha tengdoshlarimga, ishtirokchilarga omad tilayman. Nihol davlat mukofotini respublika bosqichiga yetib keldik. Albatta, biz uchun juda ham katta baxt. O'zimiz xalqimizga juda ham yaqin bo'lgan kuylardan chaldim. Tanovor rohat. O'ylaymanki, ustozlarimizga manzur keladi. 2000-yildan buyon o'tkazilib kelinayotgan Nihol davlat mukofoti tanlovi chekka tumanlardagi iste'dodlarni yuzaga chiqarish barobarida g'oliblar uchun qator imtiyozlarni ham tuhfa etmoqda. Jumladan tanlovda yutganlar o'z yo'nalishlari bo'yicha oliy o'quv yurtiga imtihonsiz va test sinovlarisiz davlat granti asosida o'qishga kirish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Shuningdek, eng kam ish haqqining 70 baravari miqdoridagi pul mukofoti bilan taqdirlanadilar. Tanlovning respublika bosqichiga saralash jarayoni 13 iyulgacha davom etadi. Ma'lumki, bugungi kunda yurtimizda har bir oila tadbirkor dasturi asosida keng ko'lamli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Bunda biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan oilalarga banklardan maxsus kam foizli kreditlar ajratilishi nazarda tutilgan. Har bir oila tadbirkor dasturi asosida Angren shahrida istiqomat qilayotgan uy bekalari banklardan imtiyozli kreditlar olib, o'zlarining oilaviy tadbirkorlik ishlarini olib borishmoqda. Maqsad hududdagi bo'sh ayollarni bandligiga ko'maklashish hamda oilaviy daromadlarni yaxshilash. Lavhamiz qahramoni Sohiba Tursunova shu yili kredit olib, o'zining tadbirkorlik faoliyatini boshladi. Ahamiyatlisi, bir vaqtning o'zida ham tikuvchilik ishini yo'lga qo'ydi va yozgi ta'til vaqtida maktab o'quvchilari bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida ingliz tili to'garagini ham tashkil qildi. 2019-yil 26-aprelda Milliy davlat xizmatlari markazi tomonidan hujjatlar topshirib, kredit oldik bankdan 120 million. O'zim boshqagan ayollarni ish bilan ta'minlash, tikuvchilik sexini ochdim. Undan tashqari biz ingliz tili darslarini yozda bolalar bo'sh qolmaslik uchun ingliz tili darslarini o'tkazish, to'garaklar ochib qo'yganman, ularga ham alohida joy ajratib, xonalarni ta'minlab berganmiz. Hozir bitta guruhda 12 tadan bola qatnashadi. Ular 2 kursga bo'lingan. 2 mahal kelib o'qiydi. Ayollar hozirgi kunda bo'sh o'tirgan ayollar ham qo'rqmasdan kredit olib, o'zi mana davlat tomonidan 8% kredit chiqqan, hech qanaqasi yo'q, qo'rqinchli joy yo'qda buni. To'lasa bo'ladi, imkoniyat hamma narsaga imkoniyat berilgan. Bu yerda tikilayotgan kiyimlarni ko'pi harbiy soha vakillari uchun mo'ljallangan. E'tiborlisi, Angren shahridagi harbiy qism bilan hamkorlikda ish olib boriladi. Asosiysi, bu hududda yashaydiganlar bundan mamnun. Shuningdek, Angren shahrida yashovchi boshqa xonadon sohiblari ham aynan tikuv mashinalari xarid qilib, imkoniyatlardan unumli foydalanib kelishmoqda. Misol uchun, mana bu xonadon bekasi ham o'z uyida kichik biznesni yo'lga qo'ygan.
Ben bankdan 30 milyon kredi aldım. Hozir mana 4-5 erim bilan 6 kişiga iş o'rni yaratganmizlar. Boshlanishida 3 kişi ishlaganmizlar. Hozir kengaytirib boryapman sekin-sekin. Endi sekin-sekin yana ham bundan ham kengaytirib olmoqchimiz. Endi yana ham xonalarni kattalashtirib, ishchi kuchini ko'paytirmoqchimiz. Bir so'z bilan aytsak, Angren shahridagi uy bekalarining ko'pi oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanishmoqda. Bu borada tuman mutasaddilari tushuntirish ishlarini olib borishmoqda. Islohotlardan ko'zlangan maqsad esa aholini ish bilan ta'minlash. Shahrimizning barcha mahallalarida ko'p qavatli uylar oldida bolalar maydonchalarining borligi bejiz emas. Boisi har bir ota-ona farzandining sog'lom va baquvvat bo'lib ulg'ayishini istaydi. Shuni inobatga olgan holda Toshkent shahar hokimligi tashabbusi bilan poytaxtimizdagi bolalar uchun mo'ljallangan ayrim ta'mirtalab obyektlarda rekonstruksiya ishlari olib borildi. Siz guvohi bo'layotgan Chilonzor tumanining Sharaf mahallasidagi bolalar maydonchasi bir necha kun avval ta'mirtalab holda bo'lgan. Undagi arqimchoqlar shu qadar achinarli ahvolda bo'lganki, bolalarning o'zi ham hatto ularda uchishga qo'rqishgan. Hozir bizlar kechalarimiz yaxshi, oldin kechalarimiz yaxshi emasdi. Biz qo'rqardik ularda uchishga, yiqilib tushamiz deb. Hozir kechalarimiz ko'p, oldin kam edi. Yaxshi qurildi, zo'r. Oldin unchalik zo'r emas edi, bunchalik yengi qurildi. Bemalol uchiryapti, oldin shaqqa shuqur, ura tez buzilardi, hozir zo'r moylangan. Buzilmayapti menda? Yaxshimi? Yo'q, buzilmayapti. Yaxshi, zo'r. Bugun bolalar xursand. Ular ta'mirlangan maydonchada o'rnatilgan yangi arqimchoqlarda bexavotir uchishmoqda. Ushbu mahallaning yana bir muammosi bo'lib, bu yo'llarning o'nqir-cho'nqirligi edi. Chilonzor tuman hokimligining sa'y-harakatlari natijasi o'laroq bu yerga 2100 kvadrat metr beton yotqizildi. O'z-o'zidan mahalla ahli muammosi ham ijobiy yechim topdi. Hamma yog'imiz obod bo'lib, chiroyli bo'ldi. Hammaga ming rahmat, kattakon. Yashnobod tumanidagi Tuzel mahallasida joylashgan mazkur uy 1972 yilda qurilib, avval yotoqxona bo'lgan. So'ng 2014 yilda yotoqxonaga uy-joy maqomi berilib, xususiylashtirilgan. 2015 yilda esa fuqarolar roziligi asosida Tuzel yashna mavzesi shirkati tuzilgan. Ammo ko'rib turganingizdek, bu yerda na ta'mirlash, na obodonlashtirish ishlari olib borilgan. Bugunga kelib esa uyning fasad qismi bo'yaldi, kirish soyabonlari o'rnatildi. Ancha vaqtdan buyon ishlamay kelgan lift yangisiga almashtirildi. Hozirgi kunda mana shu mahallamizda 18-19 uylarning ichi, yoni va atroflari ta'mirlandi. Sovuq suv, issiq suv quvurlari to'liq ta'mirdan chiqarildi. Fasad qismi to'liq ta'mirdan chiqarildi. Hozirgi paytda buning ichiga liftlar o'rnatilyapti. Yengil liftlar. Aholi murojaatiga ko'ra, hozir bu yerda bolalar maydonchasi qurildi. Bolalarning sport mashqlari bajarishlari uchun alohida sport jihozlari o'rnatildi. Yaqin orada qolgan ishlar ham yakunlanadi, ammo ne ajabki, mutasaddilarning so'zlariga ko'ra, o'rnatilgan sport anjomlari qisqa vaqt ichida 2 marta qayta ta'mirlandi-yu, ammo u yana shunday ahvolda. Aytmoqchi bo'lganimiz, mutasaddilar ko'p aholi istagini ado etdi. Endi aholining o'zi ham ushbu sharoitni asrab-avaylashi, o'z farzandlari uchun o'rnatilgan bolalar maydonchasini o'z holicha tashlab qo'ymasligi, oz bo'lsa-da qilingan ishlarni qadriga yetishi lozim. Bizda hozircha shular. Mamlakatimiz va dunyodagi eng muhim yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini Facebook'dagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz, yana efirda ko'rishguncha salomat bo'ling.